Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadarlik Qur'onning nazar programmasininki ko'rmanlari hammanglarninki mushu vaqti va buniki vaqti xayrli bo'lsin. Bugun biz Fidoyilar ekrani ta'sis qilgan Qur'onning nazar programmamizninki 64-chi qismiga keldik. Alhamdulillah. Xoş geldinglar ustoz. Qanday ahvollari? Qanaqa o'zlari? Yaxshi. Fidoyi Ahmadjon Fidoyi qarindishimiz sizim yaxshi, alhamdulillah. Bugungi tema islom zodi kimning degan mazmunda bo'lmoqchi. Qisqacha bir tushuntirishni deb o'tay. Ya'ni o'zini dinning qo'g'dug'uvchilari, nashr qilguvchilari, olimlari, din xizmatkorlari, obidlari, payg'ambarlarning varisli deb qaraydiganlarga, çağlaydiganlarga alayda tavsiye qilamiz. Bunu zaten ilanı chiqarmışlar degan top. O'zining nimaga e'tiqod qilayotganligi bilan kar yo'q. Boshqalarga ergishish bilan, itoat qilish bilan qanoat qilib yurayotganlarga ham bu programni bo'lsan islom zodi kimning degan temadagi Qur'onning nazar programmasini sunamiz. Ustoz özleri Angliyaning Londondan, men İstanbul'dan, Ahmetcan kardeşimiz Norvegiyadan birleşip programı sunuvatımız. Programı hoş geldiler. Assalomu alaykum. Xush bo'ldik. Qanday o'zlari? Haqqasizlar techimat bo'ldi. Aleyküm. Esselam. Elhamdülillah. Xudoga şükür. Yaxshi. Elhamdülillah. Assalomu alaykum, hurmatlik mushu bizniki programmalarni ko'rayotgan qarindoshlar. Hammalarning mushu vaqt xayrli bo'lsin. Aslida bu islom kimniki degan bu maxsus bir program qilishma aslida bir ortiqcha bir narsa endi. Bir tarafdan aytgan vaqtida. İslam Allah'ın dini ekanligini hamma musulmonlar birdek tunuydu. Zaten Allah'ın dini deydi. Hem de ağızda aşağıda deydi, aşağıda itiqat kılıdı. Lekin onu manetqa vaqtida, onun özellikle düşünce bergen vaqtida, onunla nurgun insanlarını şerik kılıdı misal. Peygamberlerini şerik kılıdı, İslam'daki egilleri kılıp, sahabalarını şerik kılıdı, hazırki zamandaki dini alimlarının özünü şerik kılıdı degендek, ayndaq nurgun adamlarını şerik kılıp, şunun olan bu peygamberlerge nisbet berilgen narsalarni peygamberler qilganligi, deganligi aniq bo'lmagan narsalarning o'zini zo'rlab akilib, islom qilib, yug'urib, andan keyin shu joylashtirib bu islomning o'zini ashda qilib etdi. Uni oz deb mazhabniki, mo'llalniki har xil qiyos, har xil ijtihod emas endi ijtihod degan undaq bo'lmaydi. Agar ijtihod qilsa, to'g'ri qilib bo'ladi endi. Qur'on to'g'ri kelmaydigan ashundaq ijtihodlar, ashundaq o'zi qarashlarning o'zini bu islom qo'sh orqali bu islomni joylashtirayotganligi uchun bugun o'zi bu yerda islom kimning degan mushu mavzuda biroz to'xtalaylik deb nima qildik. Hammamiz bilgandek, e'tiqod qilib kelgandek, aslida islom Allohning. Buningda mush so'rad degan nurg'un oyatlar bor. Mush bir atal oyatni keltirib qo'yamiz, ham nurg'un anda vaqtni ep ketmasin deb. So'radniki mush 30-oyatida Estaizu billah Kezalike erselnake fi ummetin qad khalat min qabliha umamun litabluwa alayhimullazi evhayna ileyke ve hum yekfuruna birrahman degan mush oyatning oxirigachilik mush nim bo'ldi desa, biz sana vahiy bergan narsa. Biz sana vahiy nurg'un yeri bor bu shu Qur'onning o'zida. Ya'ni Qur'onni Alloh taolo oz-ozdan payg'ambarga vahiy qilish orqali insonlarga yetkazganligi.
Bu bir tarafdan tecrübeden ötkiziş bo'lgan Qur'oni Karimni shu nemisning o'zida sana biz kofirlar buni nimishqa jumlatan vahida biroqlikin keltirmaydi. Qur'onni bir kitob Bırakla hozir nazil biroqli olmaydı. keltirmaydi Qur'onni degan vaqtda Hı. kazalika linusabbita bihi fuadak degan oyat var şeyde. Linusabbita bihi fuadaka va varattalnahu tartila deb shuni bayon qiladi. Bu yerdagi masala nima degan vaqtida her bir mesele Peygamber Aleyhisselam'ın aldığı duş kelgan vaqtida shu masalani hal qilish uchun bir oyat keraklik. Bir yoki bir qancha oyat yoki biroz sura degandek shundoq keraklik. Kelgandan keyin shu oyatni asos qilib turib, u masalani hal qilgan Peygamber Aleyhisselam bu yerdagi oyatning o'zi nima deydi desa, linusabbita bihi fuadak degan oyatning o'zimi biz shu amaliyotda masalani hal qilish orqali sizniki qalbingni xotirjam qilish uchun shunday qildik deydi Alloh taolo. Yani o yerde Peygamber Aleyhisselam'a, Peygamber Aleyhisselam'ın etrafındaki insanlarma kanaat kılıp bu Kur'an degende zaten şu meseleni doğru hal kıldıgan bir kitapke, doğru hal kılışının menbesi muşike dep insanların kalbini sabit kılış için şu yerde özü şu ispatını insanlığa gösteriş için yani emeli ispatta o zaten o yerde meseleni Kur'an arkalı hal kıldıkken tecrübeden ötken bir ispat oldu. Xudu şuna o'xshash başka bir ayetinin özü mü Yusabbitullahu allazina amanu bil qavli sabiti fil hayati dunya ve fil ahiret degan oyatdimi Alloh taolo ashuni ta'kidlaydi. Yani dünya ve ahiret Allah taolo bu Qur'oni Karim insonni qutqazgan bir kitob ekanligini insonlarga dunyodan isbot qiladi va oxiratdan isbot qiladi deylik. Bu qanday isbot qildi degan vaqtda payg'ambarning oldiga kelgan har bir masalani hal qilish orqali u arablarning o'zini shu vaqtda bir davlat qurg'dak holatga kelganligi va davlat qurg'un bu bir tarafdan cehaletini qutqazsa, ikkinchi bir tarafdan qabilikni qutqizib bir davlat qurgan holatga kelganligi bu Qur'oni Karimdagi insonni qutqizgan bir kitob ekanliginiki isboti deganini bildirdi. Ikkinchi birisi qiyomat kunisi men Qur'onga ishongandim. Sen Qur'onga ishon deganliging uchun men Qur'onga ishongandim. O Qur'onning o'zi meni qutqizamidi, meni xalqimni qutqizamidi degan odamlarga Allah Teala shuning o'zini isbot qilib turib mana mush Qur'onga ergishib mangan odamlar men mushunda qutulib chiqqan. Mushuning qarg'a vaqtida sen Qur'onga to'g'ri eslmading yoki eslmading o Qur'onning o'ziga yoki bir qismiga eslib, bir qismiga eslmading degandek Alloh taolo uningga shunday o'zi isbot ko'rsatib, shuning o'zini deydiganligi haqidagi oyat shu endi. Demak, bu yerdagi masala nima degan vaqtida Qur'onni Alloh taolo o'ziniki dini deb ham bayon qiliqliq hem bir tarafdan o din insonni qutqazganligini Alloh taolo insoniyatga isbot bilan ko'rsatdik endi. Anda bir narsa bu. Yani mana sura Ali İmron'daki 19-oyatda innad dina indallahil islom deydi. Allah'ın dergahidagi din faqat islom dini. Allah tanıydigan din islom dini. Hem nurg'un dunyoda dinlar bor. O dinlerin hiçbirisi mesela Buddha din deymiz, Yenbi dinler deymiz. Bu dinlerin özü insanlar din dep onu itiraf kılıklık yoki onu itiqat kılıklık. Ama Allah Teala evetken din o emas ekanligini. Allah Teala kıyamet günüsü o mening dinim emas deydiganligini bayon qildi endi. Yani Allah aslida baştan Adem Aleyhisselam'ı tartib üretken din İslam dini shundoq ku. İslam dini. O başka namlarla atılıp kalgan takdirde mi? He. Yani şu mesela Tevrat degan vaqtning o'zida Tevratning o'zi nima degan vaqtda qonun degan ma'noni bildirgan bir kelimada. Qonun. Yani Qur'onning o'zimi shundoq o'zi bir tarafdan insonlar o'qib, uningdan inson o'zi bir ilmni bir yerga to'playdigan bir ma'no chiqsa, yana tarafdan uningda shariat qismini nima qilgan vaqtda bu insonlar qonun tuzashning o'zini o'rgatadigan prinsiplar orqali qonun tuzashni o'rgatadigan shunday bir kitob ekanligini bildirgan bir narsa. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, Allah kıyamet günüsü egi bolduğan mening dinim deydigan yani men evetken din deydigan din qasidisi islom dini degan gap. Yana o'zi Sura Ma'idening 3-oyatida
El-yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'e dina. Femen isturre fi mehmesetin bu ahirsi neymeken muş ayetinin özümü nime deydi dese men sizlarni bugungi kunda men sizlarning diningni to'liq tamomlab bo'ldim. Yana o'zi sizlarga din sohasida avatgan vahiyning hammasini avatib to'liq holatga akib bo'ldim. Va atmamtu alaykum ne'mati. Shuning bilan men sizlarga bergan ne'matimni to'liqlab bo'ldim. To'liq berib bo'ldim. Ya'ni insonlar bergan narsani zodi ne'matlarni Alloh taolo bergan o'z vaqtida dunyoni yaratgan vaqtida beriklik. Endi bu insonlar hidoyatdan iborat bu ne'matning o'zini ko'rsa, buni berib bo'ldim deydi. Va raditu lakumul islam dina. Va men mushu islomning o'zini din qilgan odamlardan men rozi bo'lmadim deydi Alloh taolo. Ya'ni bu boshqa insonlarniki yoki boshqa bir narsani din tutish bilan yoki Qur'onni asos qilmay turib Alloh taolo men rozi bo'lgan islom meni mush Qur'oni Karim degandan keyin bunu tutmay boshqa bir insonlarniki yezib qo'ygan yoki boshqa insonlar haqida yozilgan narsalarga ergashish bilan Alloh taoloniki roziligini topqili bo'lmaydi degan gap. Ya'ni ma yuqorqi oyatning o'zidami yo'q bu tövende bor ekan. Ve men yekfur bi ayatillahi fe innallaha sari'ul hisab degan oyatning o'zimi ashuni bildirdi. Yana insonlar Alloh taoloniki mushu dinni e'tirof qilmasa, uning o'zini inkor qilsa, Alloh taolo hisobni tiz oldiganligi haqida bayon qildi. Yana o'zi Sura Al-Imron'daki 85-oyatda "Ve men yebtagi g'ayral islom dinan fala yuqbala minhu ve huve fil ahireti minel khasirin." Yani qandaq bir odamki islomdan boshqa narsaning o'zini din deb uning o'zini o'ziga din tutib olsa, u din Allohning dargohida qabul qilinmaydi. Alloh to'nimaydi undaq dinning o'zini. Va u odam cho'risi fil ahireti, oxirida ziyon tortquchlardan bo'ladi. Ya'ni hozirgi musulmonlarning o'zini biz misol din qilganligi uchun u din qilganlikning oxiri hozirgi vaqtda qanday bo'ldi? Ziyon bilan oxirlashdi-ku. Mana Uyg'urlar hozir qancha ziyonlarni tortdi. Demak, bu yerdagi masala nima degan vaqtida islomdan boshqa narsani din deb o'zi qabul qilib olish, u ziyonga olib boradigan narsa. Mayli u payg'ambarga nisbat berilgan yoki sahobalarga nisbat berilgan so'zlar bo'lsin yo harakatlar bo'lsin, bu narsalarning o'zini Qur'on bilan aralashtirib, undaq qilishning o'zi butunlay o'zi xato bir narsa degan gap. Xato yo'l degan gap. Ammo manba her qanday vaqtda asoslanadigan manba Qur'on bo'lishi kerak. Ayet bir qarindishimizning o'zi so'zlab shuning o'zini mushahada bir ishga yig'iz beni qo'yadi dedim. Va ma yantiqu anil hawa in huwa illa vahyu yuha degan oyatga ma'no etib, payg'ambar alayhisalom so'zlagan narsa hammasi vahiy, o'lqi soyasida yozilgan rivoyatning hammasi vahiy degan qatorda shunday so'zlabdi. Bu nihoyatda ahmoqlik. Bu yerda payg'ambar so'zlagan vaqtida nima qildi degan vaqtda Qur'onni asos qilib so'zlaydi degan ma'no chiqdi. Oyatning ma'nosi bu. Payg'ambar alayhisalom bir odamga bir narsani tushuntirmoqchi bo'lgan bo'lsa, shu Qur'onni o'zi asos qilib turib tushuntiradigan gap. Mana biz hozir bir tal oyatni o'qib qo'yib, ashnaqa nurg'unlagan gaplarni qilyapmiz-ku. Manda degan bo'ldi, anda degan bo'ldi deyapmiz-ku. Payg'ambar alayhisalom ashunday qildi degan gap. Bir o'zi narsani tushuntirmoqchi bo'lsa, bir jumla oyatni o'qigan bo'lsa, o'ning o'zini her taraflama onun jarayonlarini so'zlash orqali insonlar qanday tushuntirdi degan gap. Ya'ni bu yerdagi masala nima degan vaqtida insonlar, ya'ni har qanday bir musulmon yoki har qanday bir diniy olim Qur'oni Karimni manba qilgan vaqtida azmaydi degan ma'no chiqdi bu yerda. Ya'ni har qanday odam dindan so'zlayman desa Qur'onni manba qilish kerak. Qur'onni asos qilish kerak degan gap. Qur'onni asos qilmay turib hech qanday o'zi dinni so'zlagan hech qanday bir vaqtda dinni so'zlagan bo'lmaydi. Bu birinchi masala. Ikkinchi bir masala, bir odam bir zamonlarda bir narsani so'zlagan bo'lsa yoki bir hukmni chiqargan bo'lsa, u hukmning o'zini shu zamondagi insonlar qabul qilish, Qur'onga asoslanib turib chiqargan bo'lsa, u hukmni qabul qilish u insonlarniki vazifasi. Misol payg'ambar alayhisalom zamonida payg'ambar alayhisalom masalan zakot haqidagi hukmni deyli 2,5% deb hozir hamma odam shunday deydi-ku. 2,5% hukmni payg'ambar alayhisalom chiqarganmi deyli, chiqargan to'g'ri hech qanday aniq bir ma'lumot yo'q. Chiqargan degan taqdirdami payg'ambar alayhisalom nimaga asoslangan degan vaqtida
zakatniki o'zi prinsipga asoslangan. Bu prinsip nima degan vaqtda ehtiyoj qarta elish. Qur'onda bu. Ya'ni bagi bilan berildigan yerning o'zini ko'ztiklik bu ikkisini qo'shgan vaqtda o'ttirib chiqqan narsa nima degan vaqtda ehtiyoj. Ehtiyoj qarta xalqdan o'zi zakat elish, ya'ni hozirgi vaqtda boj elish bu o'zi Qur'onniki prinsipga uyg'un keldi degan gap. Mana shu vaqtda payg'ambar alayhisalom agar 2,5%dan insonlarning ashundoq boj olgan bo'lsa, zakat olgan bo'lsa, demakki shu vaqtdagi ehtiyojni qamdig'idek narsa shuti degan gap. Shunchalik olsa, ya'ni davlatning ehtiyoji qamdiladi degan gap. Payg'ambar alayhisalom shu ehtiyoj degan o'z prinsip asosida turib buni olgan degan ma'no chiqadi bu yerda. Endi bu 2,5% degan vaqtda Qur'oni Karimda bormi degan vaqtda yo'q. Endi uning o'zini hozircha degan vaqtda hozir masalan davlatning ehtiyoji 2,5% boj elish bilan qamdalmasa 3%, 4% ya 5% ya 10% Yevropaning o'zida 10, 20 hatto 50% gacha oladi bojning o'zini. Hatto 50%dan mi jiq oldigan yerlarim bor. Bu nimani bildirib desa, ehtiyoj qanchalik o'zi cho'ng bo'lsa, xalqqa shunchalik o'zi bojni topshirish vazifasi tushadi degan gap. U davomli o'zgarib turadi degan gap. Bu yerdagi chiqqan hukm davomli o'zgarib turadi degan gap. Yani prinsip o'zgarmaydi. O'tgan dalqa nemqa vaqtda shariat to'g'ri to'xtalgancha buni tafsili to'xtaldik. Yani prinsip o'zgarmaydi. Ammo hukmchi, qonunchi degan vaqt qonun, yana shu yerda chiqqan o'zi hukm qonundan iborat bu narsa davomli o'zgarib turadi. Ehtiyoj qarta o'zgarib turadi degan gap. Siyosatmi shundoq? Qur'oni Karimda lakum dinukum valiyadin. Bütün o'z fuqarolar bir-biriga lakum dinukum valiyadin degan o'zi nem bo'yicha muomala qilish kerak deb Qur'oni Karim belgilagan. Uning uchun bütün o'zi bir davlatning ichida har qanday bir fuqaro bo'lsa, qaysidan qaysi mazhabga ishonishni qat'iy nazar va qaysi millat bo'lishni qat'iy nazar, ular qanday qilish kerak degan vaqtida lakum dinukum valiyadin degan prinsip bo'yicha o'zi muomala qilish kerak. Buni davlat ashunda qonun tuzab chiqish kerak degan gap. Ya'ni hech kimniki diniy e'tiqodga hujum qilishga bo'lmaydi. Diniy e'tiqod sababli bir-biriga dushman bo'lishga bo'lmaydi degandek o'zi qonunlarni mana shu prinsip asosan tuzaydi. Millat shuning o'zi bo'ysunib mangdi degan gap. Ya'ni u islom davlati bo'lsin yoki bo'lmaydi, boshqa bir davlatlar bo'lsin, qanday bir davlat bo'lsin, qonuni ashunga tushsa, demakki Qur'oni Karimning prinsipiga tushgan qonun bo'ladi. Uni agar adolat bilan o'zi ijro qilsa, Alloh taolo Qur'oni Karimda adil ijro qilishga buyurgan buyruqqa itoat qilgan bo'ladi degan gap. Ya'ni bu yerda hozir insonlarniki, bo'libmi Uyg'urlarniki tushunolmayotgan narsa nima desa, Payg'ambar alayhisalom shu vaqtda degan narsalarni, qilgan narsalarni biz tashlab olsak qanday bo'ldi? Payg'ambar alayhisalom bizga o'rgatgan tusi deydi. O'rgatgan bo'lsa, shu vaqtdagi o'zi masalan Payg'ambar alayhisalom bir qism siyosatini qilgan bo'lsa, bir qism o'zi muomalalarning o'zini, diplomatik muomalalarning o'zini qilgan bo'lsa va xalqning orasida boy degan qo'yash har xil o'zi qonunlarning o'zini chiqargan bo'lsa, buning hammasi nimaga asoslangan degan vaqtda Qur'oni Karimdagi prinsiplarga asoslangan. Degan gap. Bu bizga nimani o'rgatadi degan vaqtda senmi o'zing yashagan o'zi zamonda va makonda shu xalqning ehtiyoji qarta, xalqning o'zi umumiy ahvoli qarta qonun prinsipini, her sahadagi qonun prinsipini Qur'oni Karimdagi shu o'zi nima qonunning o'zini, qonun siyosat har narsaning o'zini Qur'oni Karimdagi shu prinsipga asoslanib turib tuzsang bo'ladi degan narsani o'rgatadi. Buni biz o'tganda payg'ambardan nimani o'rganamiz degan vaqtda payg'ambarni biz qanday ulgu qilamiz degan mavzuda buni maxsus to'xtaldik misol. Payg'ambardan nima o'rgandigan ulgu qiladigan narsalar mana shunday narsalar shu. Ya'ni payg'ambar alayhisalom o'z zamonasida shu zamonasiga loyiq qonun prinsiplarini o'zini qonunlarni tuzib, Qur'oni Karimning prinsipga asoslanib turib, insonlarning o'zini to'g'ri yetaklab mangan bo'lsa, hozirgi rahbarlar degan vaqtda hozirgi rahbarlar o'zining davlatining ichidagi insonlarniki amaliy ahvoli qarta qonun tuzab turib, adolat bilan uni ijro qilsa, Alloh payg'ambar alayhisalom qilgan ishni qilgan bo'ldi degan gap. Yani illaki shu 1400 yil burungi yoki Abbosiya yoki Umayya sulolasi zamonida yozib qo'ygan fiqhning o'zini, yana o'zi u yerda
qonun qilib yana hozirgi zamonga akilishning hech qanday hojati yo'q degan gap. Chunki u zaman Payg'ambar alayhisalom zamoni va Umayya Abbosiya sulolasining zamonlari hammasi zaten bu böyle qulluq tuzum, yani qulluq tuzum bor bir zaman. U nimaning o'zidimi? Hidoy Sharvaqayning o'zidimi? Besh patma yerda shu qul to'g'riliq, cho'rlar to'g'riliq, shunday nurg'ulgan narsalar bor. Nima shu degan vaqtda u zamondagi ahvol qarta u tuzalgan narsa, ammo uniki u qonun prinsiplari hozirgi vaqtda tushmaydi. Tushmagandikin Qur'oni Karimning ichidagi shu prinsipga asosan turib, hozirgi zamondagi ahvol qarta davlat o'zi qonun davomli qonun tuzash kerak va u qonunni davomli shu o'zining ahvol qarta uning o'zini yangilab turish kerak. Ya'ni har yilisi qanchalig'an qonun masalan 5, 10 yoki 20 tal qonun o'zi yangidan chiqib tursa, ya'ni 5-10 tal qonunning o'zi amaldan qilib turdi. Nima uchun degan vaqtda u halqi jamiyatga to'g'ri kelmaydigan qonunning o'zini amaldan qoldirib turdi. Jamiyatga to'g'ri keladigan qarta qonunning o'zini yangilab turadigan gap, yangilaydigan yerlarning o'zini. Shunday qilish orqali davlatning o'zini to'g'ri boshqarib boradigan gap. Buning hammasining manbasi nada degan vaqtda manbani hech qachon o'zi boshqa bir narsaga taqashib bo'lmaydi. Qur'oni Karimga taqaysa degan gap Alloh taolo bu yerda. Qur'onni nima qiladi? Yani her adam agar ben Müslüman dese o narsadaki manbasi Kur'an buluş gerek. Yani öz prinsipi Kur'an'ı prinsip kılgan buluş gerek. Diyen gap endi. Bunun için bu yerde Kur'an'ı prinsip kılmagan narsalarning özünü Allah Taala tanımaydigan gap. Çünkü bu yerdeki biz İslam kimniki dini degan vaqtda Allah'ın dini kıyamet günü Allah tanıydigan, Allah insanlarni hesap aladigan narsa nima degan bu vaqtda Qur'oni Karim. Qur'oni Karim orqali Alloh taolo qiyomat kunisi shu cho'ng sud maydonida insonlarning o'zini jazolash, mukofotlash ishlarining o'zini bunavval qilgan gap. Shunalqi Qur'ondan boshqa yani Allohning dini, butun tarixda kelgan dinning hammasi zaten uniki arabcha islom. Boshqa o'zi millatni tilda bo'lgan bo'lsa, har xil atalgan bo'lsa-mu, mana shu Alloh taolo avatgan shu din orqali insonlarning qiyomat kunisi jazo yoki mukofotning o'zini berdiganligini bildirdi. Hech bir zaman payg'ambarning zamonasida, sahobaning zamonasida, eng oddiysi shu Hazrat Umarning zamonasi bilan payg'ambar alayhisalom zamonasidagi tarixni o'qisimi nurg'un narsani bila oladi. Misol payg'ambar alayhisalom zamonasida bir qism ishlarning o'zi qilinmagan bo'lsa, Hazrat Umarning zamonasida qilingan nurg'un ishlar qilingan yerlar va boshqacha. Payg'ambar alayhisalom zamonasidagidan boshqacha qilingan ishlar bor. U yerda bir qism sahobalar payg'ambar alayhisalom mani mandaq qilgan-ku degan vaqtda Hazrat Umar hozirgi sharoitda mandaq deb ahvolning o'zini tushuntirgan yerlar bor. Shu tarix kitobini o'qisa boshining o'zida. U nimani bildirdi desa, asli prinsipdan chiqib ketmagan asosda amaliy ahvolni kuzatib turib, u yerdagi o'zi qonunning o'zini cho'ngaytib yo kichikitib payg'ambar alayhisalom zamonasida misol territoriya kichik edi. Hazrat Umarning zamonasida degan vaqtda o O'tir Sharqning hammasi hatto Misrdan tortib, hattoki bu nimagichilik, Irongachilik, Irondan tortib, hatto Ozarbayjonniki, Janubigachilik hammasi bu nimaniki Hazrat Umarniki vaqtidagi o'zi nimaga shu tuproqqa yana musulmonlarning shu tuproqqa qatilgan endi. Qatilganiki u yerda nurg'unlagan millatlar, nurg'unlagan o'xshamaydigan madaniyatlar o tuproqqa kirgandan keyin uning qarta ashunga loyiq kelgan holatda bir o'zi qonun tuzashga to'g'ri keladigan gap. Shuning qarta o'zi qanday qiladi degan vaqtda Qur'oni Karimda yana shu prinsipga asosan turib, har yerga o'ziga loyiq holatda qonun chiqaradigan gap. Bu yerdan bosh elishni shu yerdagi amaliy ahvol qarta oldigan gap, insonlarniki turmushiga qarta, misol iqtisodiy asosiy qarta oldigan gap. Bunun hammasi nima degan vaqtda, shuni hammasini qilish uchun her o'zi shu odamlar hammasi o'zining xiyoliga qilmanda o'ylab lekin yo'lab o'ltirib o'zi men mandaq qilsam bo'ldigan o'xshaydi deb xiyol bilan qilgan ish emas. O sahobaning o'zi hammasi nimaga asoslangan degan vaqtda Qur'oni Karimdagi shu prinsiplarga asoslanib turib, u qonunlarning o'zini tuzigan va shu qonunlarga shu amaliy ahvol qarab turib, shu qonunlarning o'zini nurg'unlari adil ijro qilganlari va adil ijro qilinmaganlari va misol shuning uchun bu yerda adil ijro qilish Alloh taoloniki
insonlar qo'ygan o'zi televi uni adil ijro qilolmasa zolim bo'lib hisoblanadigan gap. Shuning uchun bu yerdagi mas'ul nima degan vaqtida o'tganda mayda Daymon degan bolaning o'zi shariat to'g'riliq birisi bilan tutishib qolgan vaqtda shariatchining o'zi mag'lub bo'ldi. Nima ishqa? Chunki shariatni tushunmagan odam uni o'l tutishib qoldi. Shariat degan qanday narsa degan vaqtida u shu sharqa hidoyatni akib turib, u yerda shariat degan mushu degandan keyin u yer nurg'un narsalar hozirgi inson haqlari va kaza to'g'ri kelmaydigan gap. To'g'ri kelmaganligi bu hozirgi zamondagi insonlar buni qabul qilolmagandan keyin bunday narsaga men ishonmayman yoki men buni qabul qilmayman deydigan gap endi. Agar u shariatning o'zini qanday narsa ekanligini, ya'ni har jamiyat yoki har bir davlat hozirgi vaqtda o'ziniki ichki tashqi ahvoli qarta Qur'oni Karimning prinsipiga asosida u qonun tuzsa, u shariat bo'lganligi. Uning o'zini davlatda adil ijro qilsa, Alloh taoloning adil ijro qilinglar degan buyruqqa itoat qilgan bo'lganligining o'zini bilsalar, u yerda shariat hamma millat bir shariatning ichida yashayotgan, ya'ni adil agar hukm qilingan bo'lsa, adil bir shariat ichida yashayotgan bo'ladi. Bu Yevropadagi hayotchi degan vaqtda uniki bir qism yerlari Qur'oni Karimning prinsipiga tushmaydigan nimalarim bor, qonunlarim bor. Misol, o'xshash jinsliklarning o'zini to'yqisi bo'ldi deydigan yerlari bor. Haraq ishga odamning o'zini haraq ishini cheklamaydigan, zinoni cheklamaydigan undaq yerlari bor. Bundaq yerning o'zi bu Qur'oni Karimning prinsipiga tushmaydi, bu to'g'ri emas deb nima qilamiz endi. Lekin to'g'ri emas deya olamiz faqat hozirgi vaqtda o'zimizning hokimiyat bo'lmagandan keyin hech bo'lmasa shu to'g'ri emasligini e'tirof qilishmi bu nihoyatda yaxshi bir narsa. Yana Qur'oni Karimda sura Safniki 7-oyatida وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللّٰهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ degan oyatning o'zida islomga bir kishi chaqirilib turib, u Alloh taolaning oyatlarining o'zini yolg'onga chiqargan odamdimi, zolim odam bormi? Ya'ni Allohning islomdan iborat bu dinga chaqirilgan vaqtda u dinga chaqirgan o oyatlarning o'zini, Alloh taolaning oyatlarining o'zini yolg'on, men buni ishonmayman degan odamdimi, o'ziga o'zi zulm qilgan odam bormi? Ya'ni bunday odamlar o'ziga o'zi zulm qilgan odamlar. Vallohu la yahdil qawmal zolimin. Alloh taolo bunday zolim qavmlarning o'zini hidoyat qilmaydi. Uni kim hidoyat qiladi? Ya'ni shundoq o'zi dinni yaxshi biladigan insonlar Alloh taoloning kitobining o'zini yaxshi tushuntirish orqali uni dinga chaqiradi. Yana sura Hujuratning 17-oyatining o'zida yamununa alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin degan bu oyatning o'zidami ular yamununa alayka an aslamu ular islomni qabul qilganlik qarta sana minnatdorlik bildiryapti deydi. U sana minnatdorlik bildirgani to'g'ri emas. Qul la tamunnu alayya islamakum. Sen ular deganki, sizlar o'zi islomni qabul qilganlik qarta menga minnatdorlik bildirmanglar, balki Allohga minnatdorlik bildiring. Chunki Alloh sizlarni iymonga hidoyat qildi. Agar sizlar shu iymoningizda rostchil bo'lsanglar, siz Allohga o'zi minnatdorlik bildiringlar. Alloh sizlarga shu hidoyatni keltirganligi uchun degan bir oyat endi. Shuning uchun bu yerda Allohniki, ya'ni buni yomon jihiyat deb ketdik biz. Misol Qur'oni Karimga to'g'ri keladigan hadislar va rivoyat hadislari, uningdagi nurg'un o'zi kitoblar hozirgi zamon dunyoda yozilgan nurg'un kitoblarniki nurg'un yerlari Qur'oni Karimga to'g'ri keladigan shunday narsalar bor. Qur'oni Karimga to'g'ri keladigan narsalarning hammasini islom deb uning o'zini qabul qilib bo'lmaydi degan gap. To'g'ri deymiz uning o'zini Qur'oni Karimdagi hukm bo'yicha. Ammo islom faqat nima desa Qur'oni Karimdagi aqida, ibodat va prinsiplardan iborat. Islom bu. Qur'oni Karimdagi hattoki nimalarning o'zini bu
Hadislarning o'zida masalan Musa alayhissalomning voqealigi, Isa alayhissalomning voqealigi va uning qarshisidagi Fir'avnning voqealigi degandek bu narsalarning o'zini Qur'oni Karim bu islom demaklik. Uning o'zini hadis deylik va sizlar uningdan ibrat olsangiz bo'ladi deylik yetarlik bo'lgani shu. Boshqa hech qanday o'zi uningdan bizniki o'gindigan, anamdan o'gininglar deydigan hech qanday bir narsani Alloh taolo bizga tavsiya qilmoqlik yo buyurmoqlik. Nima uchun degan vaqtda buningdan 1000 yil, 2000 yil, 3000 yil mesela Musa alayhissalom desak, Musa alayhissalom mesela belki 3000 yil atrofida bo'lgan bo'lishi mumkin. İbrahim alayhissalom hozir 5000 yildan oshgan degan gaplar bor. Shundaq o'zi 5000 yil, 4000 yil bo'lgan odamlarga ularniki faqat o'zi qilgan ishlaridan ibrat olamiz. Qur'oni Karimning buyrug'ini bo'yicha, ammo ularniki qilgan ishini hozirgi zamonda qilish mumkin emas endi. Hozir shu Naatbek o'zini sunnatchi deb hisoblab, biz degani zodi payg'ambar alayhisolamning sunnatini tutyapmiz degan odamlarmi shu namoz o'qiydi, ro'zani faqat soqol qo'yiqliq. Boshqa hech qanday bir o'zi nima ish qildi boshqa. Payg'ambar alayhisolamning sunnatini tutgan bo'lsa, payg'ambar alayhisolam kelgan ishlarni kiyib qilibdimi? Payg'ambar alayhisolam yegan talqonni yeb qilibdimi? Payg'ambar alayhisolam mingan to'gini minib qilibdimi? Payg'ambar alayhisolam qilgan o'zi shu jihatning o'zini qilib qilibdimi? Hech narsa. O'zini sunnatchi payg'ambar alayhisolamning varisi deb olgan insonning o'ziniki o'zimi shu biz o'qigan namozni o'qiyotdi, biz tutgan ro'zani tutyapti. Biz faqatla bu soqol qo'yishning o'zi sunnat emas deganligi uchun soqol qo'ymaymiz zaten. Qo'ymadik. Ham shu soqol qo'yapti endi. O soqolning o'zini payg'ambar alayhisolam qo'ygan emas, o vaqtda Abu Jahlning va Abu Lahabning hammasi soqoli bor. Fir'avnning soqoli bor Qur'onda deydi-ku. Demek bu yerdeki narsa nima degan vaqtida u men sunnatchi deyish bir masala. Sen sunnatchi bo'lgan bo'lsang, shu payg'ambar qilgan ishni qaysi ishlarni qila olding? Quruq shu hikoyani so'zlashdan boshqa nima ishlarni qila olding? Uning uchun bu yerdeki narsa nima degan vaqtda payg'ambar alayhisalom aslo o'zi burunqi payg'ambarlar qilgan ishni qilishimiz kerak. Musa alayhissalom andaq qilgan, İsa alayhissalom mandaq qilgan, biz ashni qilishimiz kerak deb bir og'iz so'zlamaganligining o'zi nimani bildirib degan vaqtida bizmi payg'ambar alayhissalom qilgan ishning o'zini shu zamonga xos, shu zamonga loyiq, shu jamiyatga loyiq holatda qilingan ish. Agar payg'ambar alayhissalom hozirgi zamonda bo'lsa, Qur'oni Karimdagi shu prinsiplarni asos qilish orqali hozirgi zamonga muvofiq, loyiq keladigan ishni qilgan bo'ladi deb tushunishimiz lozim. Ve peygamberindeki öz mirasxo'ri deydigan bo'lsak o'zimizni payg'ambar alayhisalom shu vaqt ilg'or odam bo'lsa, biz hozirgi zamonda ilg'or odam bo'lishimiz lozim. Hozirgi zamonga loyiq odam, loyiq ish qila olgan odam bo'lishimiz lozim. Gap qila olgan odam bo'lishimiz lozim hech bo'lmagan vaqtda. Hozirgi zamonga Qur'oni Karimni manba qilib turib, hozirgi zamonga loyiq gap qila olgan inson bo'lishimiz lozim. Shu vaqtda biz andekin dunyoda jamiyatniki o'z o'ttirsida mang'alaymiz, jamiyatning oxirida qolmaymiz, hatto tirsak jamiyatning oldida o'zi mang'alaymiz. Ammo agar undaq bo'lmasa desa, 1400 yil burunqi bir jamiyatni tasvirlab, osh jamiyatdagi odam bo'lish, osh jamiyatga loyiq odam bo'lishning o'zini insonlarga o'zi o'rgatgandekin, u insonlar hozirgi jamiyatni yotsiraydigan, hozirgi jamiyatda yashashdan zerikadigan, andekin o'zi cihatda o'tirib, hech qanday o'zi cihatniki qoida yo'sinlarga tushmaydigan bir narsaga berib qitilib, hangirtpaydan qadrsiz o'ladigan shundaq ishlarning o'zi, shu o'zini burunqi 1400 yil burunqi zamondagi odam qilib tarbiyalaganligi uchun bunga shundaq shu holatga tushib qolgan insonlar. Shuning uchun bu tarbiyalangan odamlar hozirgi zamonga loyiq bo'lmaganligi uchun, jonni boqolmaganligi uchun sirtqa chiqqan vaqtda baylarni bulaydigan, o'g'illik qildigan, odam o'ltirdigan, bütün o'zi dunyo sat ko'rdigan ishlarni qiladigan, shundaq ishlarni qilish orqali insoniyat bo'libmi o'zi bizniki Uyg'urlarning ichida bunday ishlar bo'lyapti. Bu Uyg'urlarniki yuzini qora qiladigan, shundaq ishlar nihoyat og'ir bo'lyapti. Bu bizniki Qur'oni Karimni hozirgi zamonga loyiq tushunolmaganligimiz va o'zimizni hozirgi zamonga loyiq o'zi bir aqida ahkomlar bilan tarbiyalanmaganligimizniki alomati, ya'ni dalili bu. Shuning uchun biz
Yani bunu da biz aniq bir kallımızı kichkina ishlasak bile olalaymiz. Misal Peygamber Aleyhisselam öz zamanısında nimişqa şu qilgan ish harakatlarini, so'zlarini yozdimidi. Nurg'un odam deydi, Qur'on bilan ardishib ketamigi deb yozdimaptimiishlar. Onun Peygamber Aleyhisselam qilgan ishi bu Qur'on emas deb yozalaydi beshiga u xat yozgan odam. Ma Qur'on, ma u Peygamber Aleyhisselam qilgan ishi degan so'z deb yozalaydi uni. İllaki onun o'zini yezib qo'yish ardishib ketgan ish ma u. Şunu Peygamber Aleyhisselam yazdırmasının sebebi neymi diye vakıda? Her bir insan, her bir Müslüman özünün zamanında şu zamana layık halda özü Müslüman buluşu ve şu zamandaki cemiyet kartta cemiyetki layık adam buluşu üçün Peygamber Aleyhisselam özündeki etken işlerin özünü yazdırmaklık. Yani özünü yazdırıp koygan bolsa işi var hazır koyardı. Peygamber Aleyhisselam yazdırıp koygan demesin o. Biz muşnuluk çıksak bulmaydı deyip Tehimbek özü bu İslam'a tehimbek ne mukam boladı da İslam'ın tehimbek radikal, hurapi insanı fakat aldığı bastırmaydıgan boşunda bir narsa haltıga düşürüp koygan boladı. Hiçbirisi Ebu Bekir olsun, Ömer olsun, Osman olsun, Ali olsun hiçbirisi kılgan işlerinin özünü yazdırmaklık. Ne için diye vakta keyinki insanlar meni doğruma şu zamanısına layık iş kılışını öğrensin de. Kılıklık. Şunun için bu yerdeki nersi neymi diye vakti kolumuzda Kur'an-ı Kerim'den ibaret her nersideki prensipini nait doğru bir prensipini koygan biz eğer şu prensipini asas kılgan halette özümüzü siyaset kılımız mı ya ki halkaralık münasebet kılımız mı ya ki iktisat cihette bir nersi tüzüp çıkımız mı hemmizdeki şundak doğru bir nersinin özünü Kur'an-ı Kerim doğru bir prensipini otur koyalaydı. Koygandaki şu prensip asasını turup hazırki vakti en ilgar kanun, en ilgar siyasetinin özünü kılış tamamen mümkün bulduğun neyse. Şuna bu yerdeki neyse neymi diye vakti Allah özü bizge ben kubul kıldığın neyse, ben tonuyduğun neyse İslam. Deyiklik Allah'ın dini fakat İslam dinidir. Onundan başka hiç kandak neyse meyli peygamberin karşı olsun, meyli sahabelerinin karşı olsun, meyli kalan alimlerin karşı olsun. O şu öz zamanısındaki ehval karta Kur'an-ı Kerim'de icra kılan bir icraattır halas. Ama her bir özü Müslüman Kur'an-ı Kerim'in şu özü prensipleri asasını tutup öz zamanısında Kur'an-ı Kerim'de icra kılış, şu öz zamanısında layık halette icra kılış, onun faydalanış bu özü peygamberler tutup gelgen yoldur halas. Hoş. Hem sizlar bayağıdan devat alam. Hem de şu dinle ilgisi Allah. Yani bir yerde Allah köz tutkan din mi şu? Kur'an'daki din yani. Yani bu Zuhruf suresinin 44. ayet iken ve innehu lezikrun leke ve li kavmike ve sevfe tus'alun. Yani biz şu Kur'an'dan sorulumuz diyen gibi şimdi ama. Festemsik billezi uhiye ileyke inneke ala sıratın müstakim ve innehu la zikrun leke ve li kavmike ve sevfe tus'alun. Okuyan ayet şu Sure Zuhruf'naki 43-44. ayeti şu baki yana Festemsik billezi uhiye ileyke. Sana vehiy kılıngan nesigi çin esin. İnneke ala sıratın müstakim. Şu vaxtda sen top doğru yolun üstünde bolgan bolası. Ve innehu lazikrun leke ve li kavmike. Bu sana ve seneki kavminge bir nasihattir. Ve sevfe tus'alun. Ve sizler benim muşu Kur'an'dan mesuliyetine atılsızlar. Başka hiç kandak nesiden mesuliyetine atılmaydı insan. Kur'an'dan mesuliyetine atılır. Kur'an arkalık yani kıyamet günüsü mü insanlar Kur'an arkalık
мәслихатқа атылды, сораққа атылды yani. Şunun için bu Kur'an'ın özüne içinde hem kanun, kaideler hemisi bulmaganlığı için bu Kur'an'da cihnesi yok. Onda olgandikin peygamberniki peygamberge nispet verilgen şu rivayetlerge esilmişsek bulmaydı degan bir narsani kallamızga kirdirilish tamamen hata. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de şu prensip var, Peygamber Aleyhisselam'ı şu prensipka asasını turup şu yerde hüküm kılgan, şu yerde özü kanun, kaidelerini özüne çıkargan ve başkalar bilen siyaset kılgan. Başkalar bilen münasebet ornatkan, şunun hemmesi ne olursa Kur'an-ı Kerim'in prensipka asasını turup kılgan narsa. Bizge nima deyapti desa, şu Kur'an-ı Kerim'ge men şu hazırki Sure Zuhruf'niki 43-44 ayetinde deyatgan söz aşşu. Sana eberilgen vehiyge çin esil, şu vaqtning özü sen nim bolsa desa ala sıratı mustaqim, to'g'ri yo'lning ustida bo'lgan bo'lsa. Bu sana ve senin qavmingga bir nasihat. Ve sevpe tus'alun deganning o'zi yaqinda sizlar ashnodan maslahatga atilsizlar. Başka narsadan hech qachon maslahatga atilmaymiz. Chunki rivoyatiga nimishqa amal qilmading. Birsiniki ijtihodiga nimishqa amal qilmading. O'tgan zamondagi misolda Abbasiya, Umayya sulolasi zamonida yezib qo'ygan narsaga nimishqa o'zi amal qilmading. Yoki o'zi Hazrat Ali yoki Hazrat Umarlar degan so'zliga nimishqa amal qilmading deb bizni so'roqtatmaydi bizni. Bizni so'roqtatgan narsa Alloh taolaning nasihatini sen angdingmi, anglamadingmi? Allah Teala'nın Kur'an'da ibaret bu özü kitapka esildin mi, esilmedin mi? Dep Allah Teala kıyamet günü bunun özü bizim sorak tartığanlığını bayan kıldı. Yani hiçbir yerde peygamberge nispet verilgen rivayetki işlenmesen kafir olup ketse, murtet olup ketse, murci olup ketse, zindik olup ketse deyilgan, bunda hiç hutunun talak olup ketse deyilgan, hiç kandak bir nes yok. Hiç ne yok. Hatta ki bay diyen ki oşaş, mesela وَمَنْ أَزْلَمَ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ degan muş ayetinin özümü şu başka narsaga esilsa qandaq öz ziyan tortganligini özünü bildirdi. Yani وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ degan ayetinin özümü İslam yani Kur'an'dan ibaret bu Allah Teala'nınki dininden çetnep başka narsani din qatarı kirdirip algan adamlarning özünü de Allah Teala deydi ki o narsani Allah Teala hiçbir zaman İslam deb qabul qilmaydi deydi. O adamlar ahirde ziyan tortadi. Ahirette emas, ahirette hem ziyan tortadi. Ma ishning ahirida bizga o'xshash. Masalan, biz bir zaman yani 1000 yıldan birisi şununla şu rivayetlik eslep keptik. Umayya Abbasiya sulolasi zamanida yezilib qolgan şu fiqhlik eslep keptik. İslamning sirtidagi narsalar esilganligimiz uchun nima bo'ldi hozirgi vaqtda desa, va huwa fil oxirati minal xosirin. O oxirda ziyon tortquchilardan bo'ladi deb Alloh taolo hukm qilgan ekan, mana naq biz shu ziyon tortquchilardan bo'ldik. Shundan biz bilib olamizki, Kur'an'dan başka narsaning o'zi bizga to'g'ri yo'l ko'rsatmaydi, to'g'ri bir manba bo'lolmaydi va to'g'ri prinsipning o'zini o'tirib qo'yolmaydi degan gap. Yani Kur'an-ı Kerim'deki prensiplarning o'zini bayqab chiqargan bo'lsak, yana shunday bir-biridan o'z so'zlab chiqargan bo'lsak, u qadar o'zi zamonning oldida, zamonniki o'tirilir emas, yo oxirida emas, eng oldidagi narsani o'tirib qo'ya oladi. Ya'ni bundan keyin 1000 yil o'zi insonlar shunday taraqqiyotda bo'lsa-mu, yana ash prinsipni o'zi shunday o'tirib qo'yganligi shu vaqtdagi eng shu zamonga eng muvofiq keladigan, hatto oldin qator turgan qonun prinsiplarni tuzashgacha yeterli bir prinsipni o'tirib qo'ya oladi degan gap Qur'oni Karim. Shuning uchun Allohning dini islom dinidir. Islom dinining manbasi Qur'oni Karim. Undan boshqa Alloh taolo qabul qildigan bir din aslo mavjud emas. Onun sırtığı çaplığa narsaning hech birisi din emas. Onun Allah Taala bizni ishonishga buyurgan hech qanday bir yer yo'q. Hatto uning undaq narsalarga ishonishning o'zi kishilar qo'li bilan yezib qo'ygan narsaning o'ziga ishonishning o'zi ham kofirlikning o'zini keltirib chiqarganligini bayon qildi.
Yani bu yerdeki narsa nima desa, Allohning kitobiga ishongan va shunga esilgan odamlar, musulmonlar, mu'minlar, buning sirtidagi insonlar desa, o'zi mu'min degili bo'lmaydi degan gap. Ya'ni o'zi bilib olsin uni. Shuning uchun bu yerda biz bir xiyolimizga kelgan bo'yicha so'zlayotmaymiz. Hamiz Qur'oni Karimdagi narsalar boyalqi va ma yantiqu anil hava in huwa illa vahyu yuhaning o'zini qisqacha bir bayon qilgan bo'ldik. Biz mana shu bir oyatni o'qib, aşağıda şu oyatga biz tushuncha beryapmiz. Xuddi shunga o'xshash payg'ambar alayhisalom qilgan ish shu degan gap. Yani bir oyatni o'qib insonlarga, uningdagi bu mandaq degan gapni faqat tushuncha bergan degan gap. Shu zamondagi ahvol qarta. Yani ma ishni mandaq qilishimiz kerak, ma ishni mandaq qilmasligimiz kerak deb shu zamondagi ahvol qarta uning o'zini insonlarga ayndaq o'zi nim bergan gap. Endi u tushuncha hozirgi vaqtda degan vaqtda nurg'un tushuncha hozirgi vaqtda to'g'ri kelmaydigan gap. Bir tarafdan, ikkinchi bir tarafdan o tushunchaning o'zi payg'ambar alayhisalom shu yerda bergan tushuncha aynan harfan yozilgan hech qanday narsa yo'q. Unda bo'lgandan keyin u narsalarga eslashning o'zini Alloh buyurmagan, payg'ambar alayhisalom shuni eslamsang bo'lmaydi deb qoldirib qo'ymagan bir narsaning o'zini biz din qatoriga kiritilish, bu bizni o'zini halokatga olib boradigan bir narsa degan gap. Zaten bu oyatning o'zida ular o'z xosirlardan bo'ladi, ziyon tortquchilardan bo'ladi debdiki, amaliyotda biz mana ziyon tortib mahalga tushib qoldik. Bütün dünyadaki Müslümanlar hazır ziyanın içinde buluyordu, aldığı terakki kılamayıyordu. Bunun bütün sebepleri ne dese, aldığı aşının koşacakı bir erik su açılsak, aldı birinci ehletle, köpükle yıkılıp ölüp, suyunu mağıl koymagan koşaş, hazır vakti moşuna koşuş, nurgulluğun konu zamanını kalan ehletle, o ehletlinin özüne dindep kişiler teşvik kılgan birinci hurapi, radikal mollalar, bu Müslümanlığını, ilgar bir Müslümanlığının özüne ilgarlığını cari kıldırmaydıgan ve onun ilgar ya bir kısım insanların ilgar bir ilim fen elişiğe tosalgı olduğun bunda kadar şekilini vatkan gibi. Şunun için öz Müslümanlığa ağır kılıklık. Eğer aşı hurapi, aşı radikal, aşı mollaların özü şu uğrundan düşüp insanların aldığı tosalgı oluşturduğu yok olsa ölmegen takdirde mi ola? Şu özü şu gapni qilib o'zi xalqni to'smaydi, jim o'ltisimi, yana insonlar nurg'ulgan foydasi yetadi degan gap. Bularniki o'tirib so'zlashining o'zi jinoyat hozirgi vaqtida. Ya'ni shuning uchun bu Qur'oni Karim to'g'ri kelmaydigan, Qur'oni Karim tashabbus qilmagan, hatto to'sqan bundaq narsalarning o'zini din qatorida so'zlash bu intayin xato bir yo'l. Hem Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de hem deyiklik onu ben tanımayım ondaq narsaning o'zini. Qiyomat kuni meniki hisob olgan narsam Qur'oni Kerim. Qur'oni Kerim orqali hisob olaman. Yani Qur'oni Kerim orqali mas'uliyat tortaman deylik endi. Shuning uchun bizniki hozirgi islom kimning deganning o'zi yana bir xulosa, islom faqat Allohniki dini, islom dinidir. Onundan başka din yok. Onundan başka narsani din qilish Allohning diniga başka bir narsani yamavaganlik, o o'zi jinoyat hisoblanmaydi hozirgi vaqtda. Xo'sh. Bu yerda bir ayet varken Ali İmran Suresi'nin 83. ayeti. Efe gayre dinillahi yebğune ve lehu esleme men fis semavati vel arzi tev'an ve kerhen ve ileyhi yurcaun de. Yani Allah'ın dininden başka bir din izlevatamızlar diye için. Moşunu bir düşünürüp başla. Ali İmran 83. ayet. Efe gayre dinillahi yebğune ve lehu esleme men fis semavati vel arzi tev'an ve kerhen ve ileyhi yurcaun. Bunun özü yana şu bayaqı ayetniki nemisi hem de biraz kengaytilgan. Allah'ın dininden başka bir narsani izlevatamsizlar sizlar. Din qilish uchun. Ve lehu esleme men fis semavati vel ard. Vahalolki o Allah'ın diniga yani osmon zimindagi narsaning hammasi taslim bo'lgan. Yani her narsaga Allah Taala şu narsaniki ahvol qarta qonun prinsiplarini o'zini tuzib qo'ygan. Misol
bütün planetlarga şu qadar barısına keng taşa toxtaldık aşını neminiki qanuniyet doğruluk. Men şu narsalarning hammasi şu Allah Taala chiqargan şu qonuniyat, şu prinsiplarga bo'ysunganligini Allah Taala bayon qilyapti. Hem bu yerda insonlar uchun degan vaqtda insonlar Allah Taala islomdan iborat bu dinning o'zini prinsip tushirib berganligi, bu prinsipga sizlar bo'ysunmay yana boshqa narsa izlayapsizlar. Devatda baribir sizlar va ilayhi yurjaun va baribir o bütün kainotdagi narsaning hammasi Allohning oldiga qaytib keladi. Qaytarildi baribir. Sizning qaytgan yeringiz shu, boshqa bir yerga borolmaysizlar. Undaq bo'lgandan keyin siz Allohning dinidan boshqa narsani izlamanglar. Bu nimani bildirib desa, Allohning dini Qur'oni Karimni Alloh taolo mening dinim deylik. Qur'oni Karimning ichidagi zaten shu aqida ibodat prinsiplarining o'zini meniki dinim deyil qolganning o'zini hadis qatorida bayon qiliqliq. Bunun sirtidagi bir narsaning o'zini izlash, bu nima degan bo'ldi desa, u o'zi Allohning dinini tajovuz qilgan, Allohning dinining o'zini tashlab, oyg'osti qilib, boshqa bir narsaning o'zini din qilimi deb Allohning dinining ustiga chiqarib uning o'zini qilgan bo'ldi deyapti Alloh taolo. Yana sen baribir meni oldimga keldigan bo'lsang, hisobni shu Qur'on orqali oldigan bo'lsam men, yana sen Qur'onni tashlab nega borsa demoqchi endi. Ba'zida deb ketamiz hamda ay bizning dinimiz, biz mushu dinni yuksak qilamiz, mushu dinni ko'taramiz, mushu dinning sharafini qo'g'daymiz debchi ayna degan shuarlarni to'lab ba'zida Allohning dini deb boshqa nimalarga ergishib, shuni Allohning dini chaqlab, axir Allohning dinini yuqori ko'tarish edi tursin, texmi nima uchun azgalga çökep gitadigan, pataqib ketib ketadigan ishlar bormi shu? To'g'ri. O Allohning dinini Alloh taolo hech bir zaman mening dinimni siz yuqori ko'taring degan bir kelimi yo'q Qur'oni Karimda. Alloh taolo o dinni ko'tarishni bizga vazifat qilgan yerim yo'q. Hech qanday bir yerda yo'q bu narsa. O din, ya'ni Qur'oni Karim bu narsa nima degan vaqtida Kelimetullah yel ulya degan söz var. Allah'ın kelimesi o en yüksek bir kelimedir deydi. Yüksek bir kelimenin özü bizga o'xshash bir insonniki ko'tarishiga ehtiyoji var buniki. Yo'q. Bu nima uchun keldi degan vaqtda insonni ko'tarish uchun keldi bu kelime. Bu nima degan vaqtda Qur'oni Karimning ichidagi har bir narsaga inson amal qilgan vaqtda bir daraja yuksaladi. Misol Qur'oni Karimda yolg'on gap qilishni to'sdi. İnson bir odamning o'zi yolg'on gap qilishni, o'ziniki yolg'onchiligini, yolg'on gap qilishning o'zini tamoman yo'q qilib, buningdan keyin men yolg'on gap qilmayman deb yolg'on gapni tashlasa, butun atrofdagi insonlar nima deydi desa, bu odam yolg'on gap qilmaydigan odam deydi. İnsanlarning orasida o odamning darajasi oshadi. Bu odam yolg'on gap qilmaydigan odam, bu rost gap qiladigan odam. Bir adamning o'zi madem mandaq debdi deb yolg'on gapni huquqasini qo'ya, u odamning o'zi undaq gapni qildigan odam emas u. U yolg'on gap qilmaydigan odam deydi. Demak, o odamning darajasini hatto insonlar orasida oshiradi. Bir odam marhamatlik, Qur'oni Karimda o'zi marhamatning o'zini jiq tilga oladi. Marhamatlik bo'lsa, jiq odamning o'zi yaxshilik qilib, bu hokazo qilgan bo'lsa, hamma odam o odamni yaxshi ko'rdi. Bu odam deganni o'zi kishilarga yaxshilik qilgan odam, kishilarning ehtiyojini qamdaydigan odam, bu nihoyat yaxshi odam deydigan gap. U odamniki hurmat oshadigan gap. U dinning hurmati eshib ketmaydi, zaten din hurmatli bir din. Ammo u dinga amal qilgan odamlarniki kim amal qilsa, shu amal qilgan odamniki hurmati, ya'ni insonligi oshadigan gap bu yerda. Haqiqiy insonligi eshib mangdigan gap. Har bir buyruqqa amal qilgan vaqtida bir qadam o'z insonligi oshadigan gap. Uniki. Shuning uchun bu yerdagi narsa nima desa, o ahmoq bo'lib biz Allohning dinini ustun ko'taramiz deb ahmoq bo'lmasin, u ustun narsa u. Sen uning amal qilish orqali o'zingni ustunlashdi. O'zingning qadr qimmatini top, o'zingni o'zini haqiqiy inson qilib qurib chiq. Yani Alloh taolo Qur'oni Karimda buyurgan har bir buyruq amal qilgan vaqtda boyaqi degandek, insondagi bir daraja o'zi darajasi o'sib turadigan gap. Shunga Qur'onda nima deydi desa, inna akramakum indallohi atqakum deydi.
Allah'ın dergahida hürmet sazavar olgan insanlar nima oldu? Hatalıktan saklangan adamlar. Hatalıktan saklangan adamlar kim o? Toğru iş qilgan adamlar degan gap. To'g'ri ish qilgan odamlar Allohning dargohida hurmat sazovor odamlar. To'g'ri ish qilgan odamni Alloh taolo o'zining dargohida hurmat sazovor debdi. U inson nima? Insoniyat dunyosidami hamma odam hurmatlaydi. To'g'ri ish qilgan bu odam to'g'ri ish qilgan odam deydi. Hamma odam uning o'ziga oqsiga kirdi. Ha bu odam to'g'ri ish qilgan odam menga yo'l ko'rsatadi deydi, hurmat oldi. Misolda shuning uchun bu yerdagi masala nima degan vaqtida Qur'onning o'zini inson Qur'on o'ziniki nemisini insonlar topshirib va mening o'zini sen ko'tarib qo'ysang degan bir narsa u Qur'on Karimda aslo mavjud emas. Qur'on insonni haqiqiy inson qilish uchun kelgan kitob. Unda qo'ygandan keyin sen uning amal qilsang haqiqiy insonlik qaytsa degan gap. Bu yerda. Allah razı olsun. Ha, Ahmetcan. Etigende bir narsani gibi qiyatdilar, bir tungandilarmi ya bir uni ayrim dars qilamdik ya. Halal haram haqidagi. Assalomu alaykum. Allah razı olsun. Bugungi temam yaxshi oldu. İslamninki nima ekanligi, nimani manba qildiganligi, egisining sohibining kim ekanligini yaxshi bir tushuntirish bo'ldi. Yani şu İslamninki vakolatchisi hisoblab o'zini hamma odamga to'npishadigan bir xil iddia tushunchalar qarindoshlarimiz bor mavjud. Xuddi boshqalar xitob qilib o'zini unutib qoladigan. Andan keyin bir gunoh yoki bir maisiyat ishni ko'rsa, shu fe'l to'g'risida to'xtalmay odamni ayblaydigan. Bu shakldagi insonlarni hali ko'p. Shunga bu tema biroz zaruriyat his qilib o'tirib qo'yilgan bo'ldi. Ko'p rahmat. Temaga aloqador so'raydigan savol, islomning vakolatchilari bormi masalan? Kim islomga vakolat vakillik qila oladi? İslamga hech kim vakillik qilolmaydi, ham islomga hech qanday bir odam ega chiqolmaydi. Uning egisi Alloh taolo. Hatta payg'ambarmi? Yo'q, payg'ambarmi? Payg'ambar misol vafot etib ketdi-ku. Vafot etib ketgan odam qanday uning ega bo'la oladi? Uning uchun o'zi bu yerdagi narsa nima degan vaqtida islomga faqatla islomning egisi Alloh taolo. Zaten Alloh taolo Qur'oni Karimning o'zidimi men u Qur'onning o'zini islomni o'zim qo'g'dayman debdi-ku. Degandan keyin bu yerda egisi men degan gap bu. Hech qanday bir odam uni egdochilik qilolmaydi. Egdochilik qilolmaydi bir. Ikkinchisi u islomni bano qilib yuziga yana o islomga agar to'ngan bo'lsa odam yuziga to'n pichish kerak. Men Qur'onga amal qildimmi, qilmadim, qanchalik amal qildim qilgan bo'lsam. O'zining aqidasini, amallarini Qur'oni Karimga seppa qilish kerak, axloqini seppa qilish kerak. Undan keyin o'ziniki adresini bila oladi shundan. Yani Qur'oni Karimdagi e'tiqodga o'zining e'tiqod to'g'ri kelibdimi, kelmabdimi? Qur'oni Karimda ko'rsatgan ibodatni joyida qilibdimi, qilmabdimi misolda? Men shu hozir nima qilamanki? Qur'oni Karimda ko'rsatgan namozni o'qib baqqan, ya'ni Qur'oni Karimdan izlab turib, men namoz Qur'oni Karimda mandaqga deb turib o'qib baqqan odam bormi? Qani? Yo'q. Uning uchun Qur'oni Karim namoz yo'q deydi. Chunki izlamsang yo'q u narsa. Qur'oni Karimga qarab turib ro'za tutib baqqan odam bormi? Yo'q. Uning uchun ashilqi sadiq fitrning o'zinimi hamma odam berdi deb go'shib o'tiradigan gap. Qur'onda nima debdi? Uning qarta hech qanday narsa yo'q. Haj to'g'riliq yo'q degan vaqtda Qur'oni Karim qarab haj qilib baqqan odam bormi? Qur'onda hajlik nimasi yo'q deydi. Sen qilayotgan haj yo'q Qur'onda. Uning uchun topolmaysiz uni. Mushu Qur'on manbalik din tushunchasidan yaqinlashib uchrashgandan keyingi mening ba'zan inkoslarımda qarindoshlarga yozib
qilgan vaqtlarimiz bo'ldi. Ya'ni bizning burungi an'anadagi musulmonlarchiligimizda bir maymunsimon do'rash ig'ir ekanligini his qilgandim-da. Bunun bayatın sizlarning tushuntirishlarda tipik misol olib berish to'g'ri kelsa, shu Payg'ambar alayhisolamning zamonida qolgan, shundan boshlangan, keyingilar ijro qilgan zakotga aloqador mazmun, shundan bir ro'shan bir dalil ekan, bir kartinasi ekan. Amaliyotda aslında bayatın bütün tushuntirishlarni bir matematikalik formulaga o'xshatsak, natijadan yani bar tam mancha deymiz-ku, bir oldin ishlab ko'paytirish, bo'lash, qo'shish degandek nimalardan keyin, amallardan keyin barobardan keyinda mancha deymiz endi. To'g'ri. Aş barobardan keyingi mancha degan sonning belgilagan qonuniyati yoki shu natijani o'ttirib chiqargan narsa uning oldida ishlangan amallarga aloqador hisoblarninki sanspirida aslan. Albatta. Biz hozir bu sanspir bilan korimiz yo'q. Biz oxirdagi natijani tutib, oldidagi sanspirni qishnaydi ekanmiz. Ashuna kaptoq. Shuna o'xshaydi ekan bu. Albatta. Aslida shu maymunlik qilmagan bo'lsak, bu ibodatlarimizni tushunib qilgan bo'lsak, u amallarni ishlab barobardan keyindiki bu sonning bu bugungi reallikning natijasi malardan manda chiqadi ekan deyalaydigan bo'la oladi ekanmiz-da. Albatta. Shunga o'xshaydi ekan bu. Misal, eng oddiysi o'ylab baqsizlar, halol harom to'g'riliq. Halol harom to'g'riliq Alloh taolo yirtqich hayvonlarni harom dedi. Bundan keyin yirtqich bo'lmagan hayvonlarniki qini harom va o yirtqich bo'lmagan hayvonlarning ichida tunguz harom. Buni dedi-da Alloh taolo. O nurg'un odamlar va o Qur'onda faqat tunguz va qonni debdi, boshqa bir hayvonlarni demabdi deydi. Uhillat lakum bahimatul an'am degan Qur'onda oyat var misal. Aş ayatnikini o'qisa, bahimatul an'am deganing o'zi yirtqich bo'lmagan hayvonlar degan gap. Halol qilindi degan gap. Yirtqich bo'lmagan hayvonlar halol qilindi degan so'zning o'zidan yirtqich hayvonchi harom degan gap chiqadi. İlla ma yutla alaykum degan oyatning o'zi ashad ba, ashu uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum. Sizlarga tövanda o'qildigini va buning sirtida deydi. Bu nima degan gap desa, yirtqich bo'lmagan hayvonlar harom qilindi. Yirtqich bo'lmagan hayvonlar halol qilindi. Lekin yirtqich bo'lmagan hayvonlarning ichida sizlar o'qildigini va u harom degan gap. Uni oxirisi nima deydi? Hurrimat alaykumul maytatu deb tafsil bayon qildi Alloh taolo Qur'onda. Bu yerda men halol harom mavzusida u hayvon yirtqich bo'lish kerak. Necis oluş gerek. O necis oluşun öz ya bedeni necis ya nicasetini yaydıgan misalda tap yaydıgan nurgun hayvanlı var o. Aşına hoş buluş gerek. Ayındak boğa vakta onu yiysen bulmayı der. Kur'an-ı Kerim'de yani başka yerde sizler pakiz neyse halal kılındı. Paskın neyse o. Haram kılındı deydi. Kur'an'da naks ayeti. Bu bir nime? Bu bir prensip. Muş işkital prensipini tutuvarsa yirtqich bo'lgan ve necis olgan neyse haram. Degan narsa tutib olsa, qonning o'zi nima qiladi? Qon necis deydi. Tumurdan eqib chiqqan qon necis, chunki mikroblar bor uning ichida. Uning uchun uning o'zini necis deydi. Mushu narsani tutib olgandan keyin dunyoning qanday yeriga borsin, u yerda hozir biz yashayotgan yerdagi hayvonlarga o'xshamaydigan boshqa xil hayvonlar bo'lsa-mu, mush formulaga solgandan keyinlar yirtqich bo'lmasa, u necis bo'lmasa, bu narsa Qur'oni Karimning shu hukm bo'yicha halol deb hüküm çıkası bolduğan gap. Onun asasen mesela atını yeyimiz, hem eşekçi, keçirçi diye vaxtının özü, hemisi bir türlük hayvanlar, hem bunun özü Kur'an-ı Kerim'de haram diye ye yok. Desek eşek yeydiğen palağına deydiğen mandaqqa gapni yaman eğir gapqı vatqın bada, lekin Kur'an'ı o'qib gapqımaydı bu insanlar. Bu yana şu fikirler çıkışkandan keyinki yana bir xuloslagan nimamizda tuzatish natijamizdagi o'ttirib qo'ygan fikrimizda shu narsa borki, sen ko'rsatkichi barmoqqa emas, ko'rsatilgan nishonga qara degan so'zni ta'kidlab keldik-da. Albatta. Aslida mush formula bo'yicha qaraydigan bo'lsak, bu yerdagi eshak go'shiga aloqador mazmunlar yoki eshak go'shi masalaning markazi emas, ya'ni diqqat qiladigan nuqta u emas, balki halol haromning formulasi edi. Albatta. Bu jihatlarda bu qarindoshlarimizning izchil bir xatolik bo'layotdi.
Mayli inkaslarda olsun, mayli başka izlenişlerde olsun. Hatta bu şu peygamberlerden kinki falanca, fistanca degan mezhep, iqim, isimleri erhil olgan cemaat diyenler olsun, ehl-i sünnet vel cemaat degan o'xshashlar olsun. O'shalarning hammasiga nima qaraydi desa, bu asli manbaga qaramay, manbani ko'rsatgan insonlarning peshiga minishninki natijasida o'tirib chiqqan ismlarda Elbette. mushu formulaga solalsa, hozir qarindoshlar o'zining nima deyotganligini, nimaga e'tiqod qilayotganligini qaytadan his qilgan bo'ladi. Yani Misal, onun inşallah Allah hidayet verir. misal nima Arab mamlakatlarida, misal Makka, Madinada qanchalik hayvonlar bor, uni biz bilmaymiz-da. Aşağıdaki hayvanlarga qarta hayvanlarning ichida mush formulaga tushganning o'zini Alloh taolo nima ko'rsatgan. Çok teklif kaldım o telefonla. Gep kishi demay qoldim yo. Ondan emesti birader. Qanday o'zingni salomat yaxshi turibsizlar? Yaxshi, yaxshi. O'tganda bir so'rardida, Qur'on Karim kesh Qur'on deydi ekansizlar, Qur'on Karimda tahoratni qanday ilish to'g'riliq oyat tomida so'radida. Bu inson o'zi e'tiqod qilayotgan dinning kitobini o'qib boqmamdi deyman. Onu o'qisa o'sha tahorat to'g'riliq oyat chiqadi ulardan. Ya endi bu yerda yana bir perde var-ku. Bu perde nima desa, o'zini yillardan beri mushinchi yil o'qidim deyotgan haybatli ismlar var-ku. Aşı ismlar o abidga, bu ibodat qilg'uchiga nima qiladigan gap? Voy, ben shu qadar izlendim, menchilik bilmaysizlar buni. Bu unda emas, manda deb ashular yo'g'itib qoladi ekanda. O'zi deb berdi, men deb bergan ishinglar. Din shu o'ziga bo'lgan narsa emas, biz o'gitib qo'ysak, undan kim endi shu ulamo o'qigan degan qarindoshlarimizni hammasi o'zi tizchakka ulamodan o'rganganini shu peti ijro qildi ekan. Maymunligini yana davom qilayotgan gapda. Ustamdan bir o'rgangan bo'lsa, bir unavan. Aş bir narsani qanday yasaydiganligini o'rganadi. Nima yasaydiganligini emas. Endi uni shu bugungi jamiyatda, bugungi dunyoda taqozo qilgan bir narsani o'tirib olib chiqib shu o'rnini avadi ko'rsatdi-da. Shu chog'da bu lekin shu ustamga varislik qilgan bo'ladi. Ustam yasag'an narsani o'z peti yasalaversa, u bozorning iste'molidan yetishmaydi, ya'ni bozor kirolmaydi, iste'mol kirolmaydi. Shallanib to'g'ri. Nimalar o'zbekcha? Endi o'xshaldimi? Hozir yaxshi bo'ldi. Ammo alalaram aloqador mazmunda o'tganda talab qilgan qarindoshlarimizdan birisining biri havoli savoli bor edi. Men uni bir qancha programmada esimdan ko'tarilib qolibdi. Haqqini olqig'ay insonligimiz tufayli mening xatoliqim. Bugun shuni bir qayta qarab chiqaylik degan planni qilgan bo'ldim. Sizlar shuni tamomdilar. O qarindishimizdan deyishidimi, o'sha hamda men shu Qur'ondan nazar programmasini yaxshi ko'rayotgandim. Asosan mening kallamda qolgan bir narsalar yo'q edi. Faqat o'sha alolaram masalasiga kelgan chog'da Allohning nomidan g'ayridan bo'g'izlangan narsani halolga chiqarayotgan halol deb tushundiga yerki mazmunlar mening kallamdan o'tmadi yoki men azm qilolmadim. Ularda bir grammatikalik masala bor ekan, to'q. Ustoz uni tushuntiribdi. Bir qancha odamlar bilan aloqalashib, bu jihat fikrni almashtirib baxtim. Bu yerda bir yana tushunishmaslik bor ekan. Bo'z shuni ustoz bir ekranda bu yerdagi ko'rsatilgan narsa nima uchun Allohning g'ayrining nomi bilan bo'g'izlangan narsalar harom emas deymiz, harom emas deyiladi. Biz harom deb o'rgangan tursak degan bir avval savol bor edi. Men shuni ekranga chiqarib qo'yay, sizlar bir bo'ldi.
Mga Allah ya. Ha. Hmm. Başka da anlamı vardı canım. Ha.
Emdiki şu sual şu Allah'ın gayrının namından atalgan narsalarning harom qilinganlik to'g'risida biz shunda o'rganib keldik-da an'anada. Mediki tushunchalarimizda. Shuning Allah harom sanagan harom turiga kirmaydiganligi aloqador jarayondagi mazmunlarni kichikini yo'ritib o'tgan bo'lsangiz, talab shu edi. Bo'ldi. Bu mavu haram to'g'riliq 3 yerda oyat oldigan, hamda 3 namasini keltirdim men. Bu nimada qos so'rikini bu so'rniki o'zini o'qimadim. Hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayrillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wa natihatu wa ma akala as-sabu illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisqun. Deganning o'zini insonlar boshqa to'g'ri nim qilmoqlik. Mushu yerda butqa atash, palga atash, mushu narsalarning hammasi nima degan vaqtda Alloh taolo deydi, zalikum deydi yani. Zalikum degani sizning mush qilgan ishinglar fisqun. Yo'lsizlik qilganlikdir. Alloh taoloniki o'zi nimasining o'zini buzganlik. Yani Alloh taoloning prinsipini buzganlik. Bu yerda nima degan vaqtda zalikum deganni nima qilmay Alloh taolo zalika degan bo'lsa edi. U bo'g'izlangan hayvonlar deganga mang'atdi vaqtda u bo'g'izlangan hayvonlar shu vaqtda o'zi yo'ldan chiqib ketgan bo'ldi. U o'zi harom bo'lgan bo'ldi deb buni o'zini nim qilamiz endi. Shuning uchun bu yerda zalikum deganda silniki u butqa atganligining o'zi yo'lsizlik, xato ish qilganlik u. Qilgan ishing xato. Ammo o'ltirilgan qo'ychi. Qo'y gunoh bormi yo'qmi? Yo'q. Yani Allah Teala'nın devatını bu. O koydu iş kadar günah yok. Günah özen hatalık ötkezdin de hatalık da devatı. Yani bu yerdeki zalikum insan kartılgan. İnsanın emeliga. Kum deganni sile degan gap bu kum deganni. Aş işini qilgan sile devatı. Aş hata işini qilgan sile devatı Allah Teala. Bu hatalık koy demez degan gap. Koyni misal alsak da. Qanday qo'y oldu misal bir go'shtni bir qo'yning o'zini so'rab apasaq, butni oldiga apasaq boradi qo'y. Jamini oldiga apasaq boradi misal. Butni oldiga apasaq bir halol narsaning o'zini uyaga bir bug'izlasa harom bo'lib qoladigan. Endi jamini oldiga bir bug'izlasa halol bo'lib qoladigan bunday ish bo'ladimi? Demak, butga atganlikning o'zi sizning qilgan ishinglar bu qilgan ish xato degan gap bu yerda. U qo'yda emas, gunoh sizlarda degan gap. Yani özümüz o butni aldığa bir buğuzlap, onun özünü, andaki günahını qanday qo'yga atalaymiz misal. Şoňa ma yuqorqi ayetning özünü tercim qilgan vaqtida mana fakulu Allah Taala bu yerda insonlarni ayet qattiq o'zi ogohlantirish berganda, shu qas so'rgan mas'ulning ismi yozilmay qolibdi lekin fakulu mimma zukira ismullahi alayhi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Sizlar Allah'ın ismi zikr kılınan nesini yengla deydi. Eğer sizlar bi ayatihi mu'minin Allah Teala'nınki halal haram hakkındaki ayetler için sizlar işengen bolsanlar. Allah Teala'nınki halal haram hakkındaki ayetleri sizlar işengen bolsanlar Allah'ınki ismi zikr kılınan. Yani Araplarda şu vaxtda İslam'dan burun Bismillah, Bismillah deb bo'g'izlagan narsani ayetning o'zi tamamda. Shu butqa atab bo'g'izlagan narsaning o'zini yemal deydigan qoida bor edi. Shunga Alloh taolo u yerda deydiki, gunoh u butqa atalgan qo'yda emas. Gunoh senda. Sen xatolik o'tkazding u yerda. Mushrik bo'lsan sen bo'lding, u qo'y mushrik bo'lmadi u yerda deydi. Shuning uchun bu yerda ama o İslam'ı qabul qilgancha İslam'ı qabul qilgandan keyin insonlar bismillah Allohu akbar deb qo'yni bo'g'izlaydigan odat bo'lgan, shundaymi yoki? Anda bo'lgandan keyin burun odat bo'yicha butni atab, butning ismini atab turib qo'yni bo'g'izlagan qo'yni yemay odat qilgan bu arablar İslam'ı qabul qilgandan keyinmi bismillah Allohu akbar deb bo'g'izlagan qo'ylarning go'shini yemaydigan ish davomlashgan. Davomlashgan ekan Alloh taolo deydiki, nima uchun yemaysizlar Allohning ismi zikr qilingan narsaning o'zini? Sizlar Alloh taoloninki halol harom haqidagi oyatni ko'rmadinglarmi deyapti Alloh taolo. Bu oyat nima? Zurimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir deb zalikum fisqun degan oyat ham oxirigacha shu oyatliq.
Haram kılınan narsa Maide aniq 3. ayet ayet. deyilgan bo'lsa, sen nima deb o'zi Bismillahü ekber degan oyat nimaning o'zini sen yemaysan deydi. Birinchi oyat bu. Va ma lakum alla ta'kulu mimma zukira ismullahi alayhi va qad fassala oxirisi baki bu. Fassala lakum ma harrama alaykum illa mazturirtum ilayhi ve inne kesiren la yudilluna bi ahwaihim bi gayri ilmin inne rabbeke huve a'lem bil muhtedin. Mayda yani texinbek qattiq bu ogohlantirishcha de bu. Nima bo'ldi sizga? U Allohning ismini zikr qilingan narsaning o'zini yemasligingiz nima sabab bo'ldi deydi. Nima uchun yemaysizlar siz deydi. Vaqat fasala lakum ma harrama alaykum. Sizlarga harom qilingan narsa tafsili bayon qilingan-ku. Siz uning qarimidingmi deydi-da. Bilmamsizlar shuning o'zini. İlla mazturirtum ilayhi. Lekin sizlarga zarur bo'lib qolgan chaqda u harom qilingan narsani yeyisi bo'ldi degan haqidami? U sizlarga tafsil bayonot bor yerda deydi. Ve inne kesire la yuzillun bi ehvaihim bi gayri ilmin. Nurgun kişiler özüneki quruq arzusu bilan insonlarni azdırdı. Men bizniki adamlık o'xshash. Bismillah demesen haram bo'ladi, xotin kishi o'ltisi haram bo'ladi, Yahud nasara o'ltisi haram bo'ladi degandek moshunda quruq gapni qilib, u halol narsaning o'zini qanday chiqasimi haram qilayotgan moshunda qoida bor-da. Buning o'zini Alloh taolo deydi. Bu insonlarni azdırgan shayton odamlar u deydi. İnne rabbeke huve a'lem bil mu'tedin. Allah'niki halal haram hakkıdaki hükümüge kimniki tecavüz qilganligi, kim onun buzg'unchilik qilganligini Alloh taolo yaxshi biladi deydi. Yani şu vaqtdagi nurg'un odamlar onun buzg'unchilik qilib tilin chaynab, mandaq bo'lmasa haram bo'ladi, andaq bo'lsa haram bo'ladi degandekin, buni Alloh taolo birinchisining o'zini Allohning ismi zikr qilingan narsani yeyishing kerak, u halol narsa deb deganlik. Endi vazaru mazahara vazaru nima? Zahiren ismi ve batine innellezine yeksibunel isme seyüzzevun bima kanu yaktarifun. Yani bu ayetin özü ayetniki ama o özniki arzusu bilen, özniki hiyali bilen Allah Teala'nınki nesil nime halal qilgan narsalarning o'zini haram qilgan odamlar deyapti-da. U oshkor yoki maxfiy qilsin, ularniki shu qilgan jinoyatlarga jazo berildi deydi-da. Bular jazolandi qiyomat kunsi. Nima deb Alloh taolo halol qilgan narsaning o'zini harom qildi bu yerda deyapti-da. Yani ama wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi deganning o'zincha degan vaqtda wala ta'kulu deganning o'zini nega aytib qilamiz degan vaqtda hozir anlayotgan qarindoshimiz diqqat qilish kerak. Wa ma lakum alla ta'kulu deki la ta'kulu aytib qilamiz. Buning beshinchi ibati fakulu mimma zukira ismullahi alayhi in kuntum bi ayati mu'minin. Shundaqmi? Yani bu yerde bu yerga vaqtda bu yerdagi ma'no qayerga bordi degan vaqtda fakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi degan oyat nima ma'no chiqdi. Allah'ın ismi zikri kılınmagan narsani yangla deydi. Wa ma lakum alla ta'kulun mayga buning aytib qolgan vaqtda nima uchun sizlar Allah'ın ismi zikri kılınmagan narsani yemaysizlar? degan gap endi. Bu arab tilida aytib qilish degan bir narsa ama va bo'lgandan bu yerda shunaqa alla ta'kuluga va la ta'kulunning o'zini ashak aytib qilamiz degan gap. Yani Allah'ın ismi zikri kılınmagan narsaning o'zini siz nima uchun yemaysizlar deydi. Ve innehu la fisqu. Allah'ın ismi zikri kılınmagan bo'lsa, u fasiqlik, o odamning qilgan fasiqligi. U qo'yniki jinoyat emas bu yerdagi narsa degan gap. Oxirsidagi mana shu nima deyapti mana va inna shayatin la yuhun ila awliyaihim liyujadilukum. Sizlar jadal chalish uchun ularniki ozg'unlari shunday bir-birisiga kusurlashib bir narsani deyapti. Bu odamniki qilgan gaplariga siz kirmang degan gap. Va in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Ular sizlar bo'ysundigan bo'lsangiz sizlar mushrik bo'lib ketasizlar deb Alloh taolo buning o'zini bunday bayon qilyapti. Bu yerdagi odamning cho'disi mayda uzib eplagan wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhining o'zini uzib epla Allah'ın ismi zikr qilinmagan narsani yeyishga bo'lmaydi deb ma'ning o'zini mandaq hukm chiqaryapti. Sen beshi qaraysa u yerdagi narsani beshida va ma lakum alla ta'kulu degan la ta'kuluga
Bu yerdeki vama nima? Vala ta'kulunun özünü etbiqa vaqtida bu nim bo'ldi degan vaqtda ma 5ni o'qib kelsa vaqtida pekulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi oldu vaqtida. Ma oyatniki nimasi bo'yicha. Lam yuzkar ismullahi alayhi in kuntum bi ayati mu'minin ve ma lakum alla ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi degan ma'no chiqdi bu yerda. Bu arabning grammatikasini o'qimagan odamni shu shundaq haqqini ozdirdi-ku. Shuning uchun ma'valqi ma so'rgan qarindishimiz mana shuning o'zini bilib olish kerak. Vala ta'kulu et qilindi va ma lakum alla ta'kuluga. Shu vaqtda vala ta'kulun ayga apirib lekin ma topidiki ta'kulu mimma zukira ismullahi alayhining o'zini vala lam yuzkar ismullahi alayhi deganning o'zini akagandikinlar butun masalani qo'lda degan gap. Ya'ni chiqib aytgan vaqtda bir halol hayvonning o'ziga bismillah desin demisin, kishi o'ltirsin, xotin kishi o'ltirsin, uning qanini chiqirib asli halol bo'ldi degan gap. Ham uning o'zini butqa atash desa, butqa atashning o'zini Alloh taolo nima deydi? Va inna nima? Zalikum fisqun deydi. Ya'ni bu sizlarniki qilgan xatolig'ingiz deyapti. U yer qo'yniki, kalning to'gining qilgan xatoligi emas u degan gap. Ya'ni bir narsa halol bo'lsin, qanini chiqirib olsa halol bo'lsin, u narsani bundoq oldiga olib qolsa harom bo'lib qolsin, jamiga kelsak halol bo'lib qolsin, bunda qoida yo'q. Nega olsak u halol narsa halol, lekin seniki u butqa atishing xato degan gap. To'g'rimi yoki? Anladım. Halal narsani haram deb qilganligimizning o'zi bizni shirk apirdi ekan. Şirk mushrik bo'lsa deyapti. Ahiri fasiqlar, şirikler, müşrikler qanday yaşaydısı nəhayət darlıq içində. Sıkılıp dünya takilidən adamlık üçün. Mesela bizim Uygurlar qanday qılırsa, biz dünyadaki en takva Müslüman deyip, tamak çəkən adamın tamağı haram, 5 vaxt namaz ötümüsə, adamın qoldan tamak yesək haram olub qaladı deyip, aşı dərəcə gəldik ya biz. Ahir halimizni qaranglarchi. Dunyodagi eng taqvo, Alloh eng yaxshi ko'radigan bir musulmon Uyg'urlar ahir dunyodagi eng rezil, eng Xitoyning qo'lida necha million odam kamp yashayapti. Va mushunchalar zulm kelsa, Alloh taolo bizni payg'ambardan bek yaxshi ko'rganligi uchun bu zulmni berdi. Xudoga tashakkur etishimiz kerak deb tabliq qilyapsa, hozirgi mo'llar. Va bu zulm keldi. Bizim imanımız bu zulmü biz karşı turuşumuz gerek. Deydiğanın onğa bunu şükür kılıp öyle yana Xudayım Xitayın texinbek zulüm kıldığın bu bizim texinbek cık sevap oldu dügüz üçün qatqan nərsə o. Bunu kimnin mollası deyimiz şu vaxt demdi? Kimge hizmet qatqan mollu bu? Aynı zamandaki şaptıl damanlanmış şu halkına Allah'ın takdiri mi şu diyen şekildeki hatta bazıları bilen bezdigerlikini anlagan edik. Nemice karakter cihetine okşaş bir mezmunken. Ma bu mezmunun sizler şu destlep de oturup olgan çağda memnun dikkatsizlikten ötep gitkenmek keyin bir kıtım talep bilen bir kıtım düşündügenler ikinci kıtımda. Ma bu üçüncü kıtım düşündürüş oldu. Zaten ikinci kıtım kadar nemisi de memnun toluk düşüngendim buna. Mişerde şu münasebetlerini dep koyayım da Muş Kur'an'da nezare programısı başlanıp 64. sanı geldi. Bu muşu tema aslında elip birliğin bütün mezmunda bir-birisi zıtlık his qilmadım ben. Ben bu bir addi insan. Muşu addi aklım bilen his qilmadim. Eğer his qilganla bağıqıp qalsam, məvəli manda xatalıqlar bolandı, körüldü dese, elbette ustaz ağır kadar dep kelyapti da, aynen xatalıqımız boynumuza alımız eğer hata olsa deylik. Zaten üzerine sokaş duruş, seviyeden imtihan verip bir yerlerde çaplaş yaparlaş məqsədə oturup çıkan bir iş emas bu. Şu an kardeşlerimizin ki qanday suallar olsa, talepler olsa, bizge meyli yazmış şekilde olsun, meyli başka şekilde olsun yetkizse inşallah zaten onu cevaplaşqa tirişimiz. Bayatdan ki mezmunuma yana bir ta'kidlangan bo'ldi. Benim başka gepim yok. Kelar qatım programımızda görüşemiz inşallah. Ben çekindim, işkim olaq qaldı.
Bu ma xulosaga vaqtida yana bir ma halal haram haqida. Hozir ma Yevropaning o'zida nurg'ulg'an go'shtlarni sotadi. Bu yerda nurg'un odamlar halol go'sht topamiz deb yugurib yurdi. Onun uchun bu yerda ma Qur'onda deyilgandiki bu halol haram haqidagi nima o'zi javob. Qur'on ochiq deyilgandiki uniki o'zi bismillah desin demasin qandaq bir inson qaysi din qaysi mazhabdagi inson uni bug'zilsin qat'iy nazar u halol hayvonli bo'lsa uni qinni chiqarganli bo'lsa u halol bo'ladi mayli qandaq do'konda sotgan bo'lishini qat'iy nazar ya'ni buni o'zini bilib qo'ysak bo'ldi ya'ni bu Qur'on deganni o'zi Allohning dini u qadar o'zi yo'lni bizga keng ochib beradi ya'ni faqat harom deyishni to'sib 2015 yılı Yaponiyada 12 ayının 23. günü deymi. Halal mahsulatlar ko'rgazmasiga bordim-chu. Aşağıda Malayziyanın halallık belgisi, Hindoneziyanın, Saudiya Arabistan'ın, aşı devletlerin hepsinin ayrım belgisi var ki. Eğer bir mahsulatka Saudiya Arabistan halallık belgisi bergen olsa, bunu Hindoneziya kabul kılmaydı iken. Hindoneziya bergen olsa Malayziya kabul kılmaydı iken. Çokum üzüm devletininki halallık belgisi berdiğen yer buluş gerekkençi. Ahir işin işçigen bir de ticaret gereklikçi. Çok aldığın kutumuz nahit çok bir sektörmüş. Muş London'da mı halal dep maxsus bir nemisi var bir özüne halal gösterdi dep hani dükkanlığa nemi qo'yuqliq uni nurg'ulalik bir shirkat oldu ki shirkatini qilib aşının özüne halal degan markani berganligi uchun undan pul olgan gapga shu demak bu dinning o'zini butunlay pulga setib tijoratga aylantirib olganda din tujorlari Şuna bu yerki Allah Teala'nın bu haqda halal haram haqida bergen öz cevabı nait keng. Fakat halal hayvanlar yani yırtqış bo'lmagan ve necis bo'lmagan hayvanlı bolsa o näsini o hayvanın özüne ahaq buğuzlamdı, xutuqaq buğuzlamdı, Müslüman buğuzlamdı, gayrimüslim buğuzlamdı. Rengi qandaq insan buluşuna qat'i nazar, aşı hayvanniki qinni chiqirib astılar, o hayvan halal olgan boludu, onu yesek halal go'sht yegan bo'lamiz. Mana Qur'ondagi ko'rsatma shu. Nima degan kemchilik endi bu uchun? İki putimiz bir öteki tiqib elib, ahir Allohdan tilab o'tirsak qanalı demdi. Ya Xudoyim. Başında gap dinni üzümüzün bugungi darsning temasimi dinning egisi zodi kim dedi qo'yamiz shu? Ay dinni üzünün qilib olgandikin Allohning dinini o'zi egi bo'lib olgandikin shuni bilan o'zi xohlagan markani choplab, xohlagan mazhabni chiqarib, undan keyin ayda o'ynaydigan gapda. O yerga biz abduraq tushadigan gap. Hozirda ma Yevropada halal banki degan narsa paydo bo'ldi. Musulmonlarning bankisi debchi. Bu yerda bir odam uy olmoqchi bo'lsa, masalan Angliyada 500 ming sterling bir uyni olmoqchi bo'lgan bo'lsa, bu yerda tapidan uy olgan odam, u ilqi Musulmon Islom bankisi deb u bankini qishib borgandan keyin u banka qancha yilda uni to'laysa degandan keyin u odam ya 20 yil ya 30 yilda uning o'zini to'layman degandan keyin uni hisob qilib, undan keyin shu 30 yilgachilik bergan qarzning o'zini, masalan 500 ming dollar, 500 ming sterlinni berdi. Shu 30 yilning ichida qancha pul oldu? Bir hassa o'samdi yoki 70% o'samdi? Shuni hammani hisoblab, hattoki davlatning bankasimi yuqoriroq darajada o'sim oldi. Ashuni hisoblabchi. Shuning o'zini, misol Musulmon banki, Islom bankasi degan islomni setib ashada tijoratga aylantirib, qisa ahmoq musulmonlar islom degan xato qilmaydi deb, shu xatga oldinib, shu aldamchilikning oldiga bordi misol. Bo'lmashda qilyapti hozir dunyoda. Bizimiz ko'rib turibdi bu ishlarni. Allah razı olsun. İnşallah bana başka sualım o kemidi. Ahmet Cesil'de bir sual var mı ya? Nehmeyden düşken. Yok okşaydı. Allah olsa bugünkü dersimiz Mişe'de tamam oldu kadarlı qeyrindaşlar.
biz Allah'ın dinini özümüz igi bilip, özümüz halagan yerge burgan vaktimizde, özümüz ko'rgan urug'i özümüz tushadiganligimiz, ikki putimizni bir o'taka tiqib oladiganligimiz, Allah shunda keng tashaq qilib bergan bu dinni oxiri yashinmas holga akilib, eng tiz jannatga boradigan yo'l qaysi deb oxiri shu o'lam yo'lini tanlab, bir yerga berib izlab yuradigan ishlar bo'ladi, qadrli qarindoshlar. Şunlaşqa diqqət qılaylı, Qur'an'ı qolumuzga alaylı. Bizning hech kim bilan düşmanligimiz yo'q. Faqat va faqat Allah'ın kitabı, Qur'an'ı bir qo'lingga al ey qarindishim, bir o'qi tarjimasini, tushun, hayotingni shunun qarata to'g'rila. Kim buni yetilishga menga verme demakchi. Shunday ustoz. Doğru. Başka bir düşmanligimiz yok. Ya bir kişiye qarzimiz yok. Ya birisi bizga pul verip mani sözler diyen biri yok hem de şu. Şunda tehditler olsun mu korkmay sözlevatımız. Ustazlarımız sözlevatıda pidayda ikranımı kattık pidakarlık köz demiş şu. Şun qarindoshlar. Men bir savol keldi aqlimga. Men o'zimni dinga otidim. Birinchi savol deyish. İkincisi ben bu dinde izlenip bu dinni özümün dünyalikim ve ahiretlikim için bir can bağlayan kesip kılımen deyiş. Bula doğru mu diyen bir sorum geldi. Din tüccarları orla başka şey yok. Ya mesela başkası mı kılıda bir insan? Başkası kısmı kılıda. Ben dinden hizmetkar olup kitap oldu ya. Dep, Afudayın belgen dep baş kesipten şugullanmayıp fakat muşşığı özüne ataş degan bir ders var mı? Aşağıda bir yol var mı? Kur'an dışında buyurulgan bir yer var mı? Hem de o ataşның özü Kur'an'da zikir kılındığını mesela nemineki İmran'ın kızı Meryem'ni aşağıda köstüdü Kur'an. Onu Beytül Mukaddes'indeki hizmetkarı atıdım dep şu ayal Meryem'nin apısı aşağıda şu yerge hediye kıvatkanlığını bayan kılıdı. Lekin bu yerdeki nersi nemdege vaxtıda onu can bekişinin yolu kıvamay, canını bekip durup onun sırtında Allah rızalığı için işleş bu bek yaxşı iş emdi. Ama onu can bekişindeki nemiz kıvasa, yolu kıvasa, dinle sözlep durup hakkı öz hakkında pul yığış ya ki vakaza anda kıvasa, o vaxtıda o din tüccarları katara girdi. O adamların karşı nölgüten oldu dengen. Yasin suresinin 20. Çoğaltı ayeti. Davut Aleyhisselam'daki bir vakalık zikir kılındı Kur'an-ı Kerim'de. Özündeki küçüğülen Canbek hakkında bayan kıldı. Aşı tümü zırçapan toquydu ki, Saud'daydı ki bizdeki nemimizde. Aşındak neyasını toqup, özündeki küçüğü tayınıp Canbek hakkında şundak bir buyruklar var. Bu nemini bildirdi dese, her kandak adam buluşunu katınızlar, bu özü özünü küçük tayınıp yoki qilgan ishiga loyiq holatda bir narsa olmay turib undan hozirgi vaqtda Osiyo bo'lib nima Osiyo qit'asida yashaydigan amaldorlar, mollalar ama Yevropada ancha belki qilib ketolmaydi, qildigan bo'lishi mumkin balkim. Bu odam nima qildi desa, o'zini qilgan ishiga loyiq emas, hasilab o'zi pul topadigan gapda. Bundaq emas. Misol o'zini qilgan ishiga loyiq olsa, umi bo'ldi. Ama faqatla o'zi ishniki can bekishning yo'li mushul qilsa, u vaqtda u odam mush Qur'oni Karimda "Vala tashtaru bi ayatillahi samanan qalila" degan hukmga tushdi. Allah Taala dinni satmanglar, Allohning oyatlarini ozg'in pulga satmanglar desa, u setib degan bo'ldi. Shuning bilan o'zi u odam to'g'ri odam bo'lmaydi. Shuning uchun bu tarixda o'tgan payg'ambarlarning hammasi zaten bir beyip ütketkenleri yok asasen. Hemmesi canlı bekip bir taraftan vaktini çıkarıp millet için hizmet kılan. Hizmet kılış bek kıyın neyse hem de. Bir taraftan canlı bakmış olmaydı. Eğer millet için hizmet kılan adamı
Sen için millet için hizmet kıldım. Onun karta ben bu şu milletin pulunu yığılışım gerek dese, o vakit o millet satqa adam oldu. Yani her kandak neyse, o'ziniki shu qilgan ishiga loyiq bo'lmasa, o'zining jinni shu jon beqish manbasi qilolmasa, u vaqtda bo'ladi. Ammo jon beqish manbasi qilsa, u narsaniki nemisi o'zgarib ketadi endi. Karakter. Şekli. Xarakteri o'zgarib ketadi. Karakter. Yasin suresinin 21. ayeti değil mi? İttabi'u men la yes'elukum ecren ve hum muhtedun diye. El gayet var. Kur'an yaman cihiyat var. İn ecriye illa ala rabbil alemin deydi. Alallah diyen aşina nurgu ayet var. Bütün peygamberler meniki ecrimni Allah berdi. Mesleğin hiç kandak ecir talep kılmayma, hiç kandak hak talep kılmayma deyişte. Demek ki bu ılkı Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberlerniki aşı gapni kıldırıp Allah Teala moşunda diyen o peygamberlerde moş Kur'an'da zikri kılışı bu Kur'an'ı özü nimqan özü Allah'ın dininin özünü insaniyetke yetkizgen insanlar hiçbir zaman İslam'ını desmi kılış kılınmaydı diyen. Kesipleştiriş olmaydı. Kesipleştiriş olmaydı. İkinci sualın limiti? Ben üzerine dini katıdım deyiş. Dini katıdım deyiş ki boludu. Lekin ılkı bay diyenge okşaş, dini atap, din üçün zade samimilikle hizmet kılış bu nayet güzel bir iş. Ama dinni kesip aylandırılış ahırga verip başta hukukası olmaydı. Yani dini jükulap kalımız anlamı. O dini jükü oldu bir, onun üstüge ılkı o dinnik yüzabırını töküdü bunda adamlar. Şuna özümüzün cenni bekip durup, hazır biz aşağı kıvatımız nurgu adamlar Angliya'nın pulu verip deydi, şunu bäsi o texim bek yaxşı hizmet kılaptık deyme, beğenmeyevattık. Eşbqas bizim üyesi bir ala. Elbette. Eliki bulanın kallasıda eliki birisi pul vermişsem, bir adam özü halis niyetli kitaplarını tercüme kılıp, neşir kılıp, takip yaptı, yiyizip kılıdığın da iş yok anlaşıyor. Çünkü kesip de bilemezsin bulan. Aslında bizim kılgan işte, bulu kaç pul vermişsem, ağısı bir kim bu olmasa, muş işte kılamdı bula. Bundan ahmak adam var. Biz beka kılmaydıgan olsak, ulan beka kılmaydı dep yüzünü seliştirdi de bizni. Ulan beka kılmaydı. Şunun için yüzünü seliştirdi. Biz ama beka kılımız bunun özünü. Bizning ecrimizni Allah berdi. Amin amin. Bolu rahmet. Kilerlik sağlık. Allah'a emanet nayt yaxşı bir köngünlük, yaxşı oçuq, yoruq bir ders oldu. Xudoyim bundan keyin dersimiz mi? Nur ala, nur öp ketkide. Muşu dersi tinşigan qarindoshlarimiz tek Kur'an bilen hidayet tepip başka yolga kirip ketmey Allah'ın sıratal mustaqim degan aşı yolda to'g'ri yo'lni tepip to'g'ri mengishini Allah nasip qilsa. Qadrli qarindoshlar, 65. Kur'an'dan nazar programımızda görüşüşke Allah nasip kılsın. Allah'ın özgü emanet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.